Assalomu alaykum hamma dehqon akalar, charchamay eson-omonmisizlar? Mana 30-mart kuni olinayotgan videomiz. Yer balgalarimiz tayyor bo'ldi. Yerga ekilishlikka bo'lib qoldi. Yerga ekishni boshladik. Mana akalar, Yava, Ferrari, super lastika, lastikadan bor, baqlajondan bor, achchiq qalampirdan bor. Mana akalar, hammasidan pokiza bo'lib tayyor qilib qo'ydik. Oshqovimiz ham tayyor bo'ldi. 10-martga ekiladigan bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa aloqa chiqasizlar. Bor ko'chatlarimiz. Shu holatda ko'chatlarimiz tayyor. Mana akalar, shanalari yozilib turibdi. Bemalol kelaverasizlar. Mana akalar. Hammaga lottodaqa bo'ladi mana. Shu holatda bor akalar. Baqlajonlarimiz ekilishlikka bo'lib qoldi. Mana shanasini yozib qoldi, mana ekishlik bo'lib qoldi mana. Akalar. Shu holatda bor. 97lik 272 73 13.